So'nggi savollarimizni bugun asalarimga beramiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Arm wrestlingda qizlar o'ynashiga qanaqa qaraysiz? To'g'ri qarayman, chunki O'zbekistonda arm wrestling chempion qizlar bor. Dunyoda rekordlarni yangilab kelgan, 12 karra, 13 karra, 14 karra chempionlar bor. Sportsmen bir ham качок, mana qo'llari mana bankalar ichgan qizga uylangan bo'lardim deysiz. Ha, albatta, o'zimga o'xshagan sportsmen bo'lsa, mandan kattaroq bo'lsa ham uylanaverardim. Man dashangizni eng yaxshi ko'raman. Siz ko'rishganingizni Instagramda ko'rganman. Man ham ko'rishmoqchiman. Nima qilishim kerak shuning uchun? Qarang, bitta shart beraman. Keyin safar kelishiga olib boraman. Dashani oldiga. Qarang, 50 mingta layk kelsa shu video emas. 50 mingta? Ha, 50 mingta layk kelsa, oson auditoriyaga, O'zbekiston auditoriyasi поддержка qilishadi. Qarang, 50 mingta layk kelsa, sizni olib boraman va ko'rishtiraman. Va'da beraman shu. Qaranglar, mani auditoriyam sizlarni прям cho'k seviyorum, sizlarni sevib boraman. 50 mingta laykda bitta bosib yuboringlar. Dasha bilan mana video olib armonim qolib ketmasin. Bosinglar, bosinglar, orzusini amalga oshiramiz.